Voy voy voy, xola tez yurarkan do'stlar. Voy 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 voy, xola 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 xola. Ikkala mana bu tokli qurol bor ekan. Endi xolani otsak bo'ladimi shu bilan? Ot. Ot, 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 ot. Qoch, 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 qoch. Yana narsalar kammi? Crowbar. Do'stlar, Zero Play kanaliga xush kelibsizlar va bugun biz sizlar bilan birgalikda Slenderman 2 The Color Return degan o'yinni o'ynaymiz. Hop, bu o'yin Slenderman The Colorni hop kuchaytirilgan nima desak ham bo'laveradi. Hop, ko'rib turibsizlar, yangi narsalar bor. Hop, bu Angelina Spiderni o'chiramiz. Hop. Slenderman simon. Hop, bu ham ochiq turaversinmi? Hop, mayli. Hop, hozir xola, Slenderina opa va haligi qirg'oq oyoq bilan o'ynab ko'ramiz. Hop, bugun tanishi bir qanday narsalar bor ekan. O, akalar yaxshi. Hop, mana shu yerdan chiqib ketamizmi? Hop. Mana buni ovlaylikchi. Hop, bu nima narsa endi? Ha, ko'rinadigan map ekan. Hop, akalar bekik ekan bu yer. Hop, botlarda hech balo yo'q. Xo'sh, mana bu to'chiq ekan akalar. Hop, endi birin-ketin narsalarni yig'ib yuraveramiz. O, akalar bitta kitob bor ekan mana bu yerda. Hop, kitob olamiz, yaxshi. Hop. Xonaga ham kiraylikchi. Voy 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 voy, Slenderina opa chiqdi. Hop, короче, Slenderina opa chiqsa bunda qochib olish sal qiyin bo'lar ekan. Xo'sh, bu xonalarda hech balo yo'q. Hop, bu yerda ham hech balo yo'q ekan. Hop. Hop, biz bu tomondan keldik, endi bu tomonga yuramiz sekin. Hop, lekin akalar bunda Granny xola bor. Granny xola bilasizlar, xola kelsa ish tamom. Hop, bu tomonga borib kelaylikchi. Hop, u akalar kalit, yaxshi. Hop, hozircha yaxshi. Endi bu tomonga yuramiz. Hop. Bitta kalit ketdi. Voy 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 voy, Slenderina opa chiqdi. Hop, Slenderina opa chiqsa, hop, ekrandan qo'lni olib, keyin boshqa yerga hop surish kerak ekan akalar, вообще это dahshat. Hop, bu o'yinni yuklab olish uchun link hop описание bo'ladi, ikkita kitob bo'ldi. Hop, Telegram kanalimga tashlab qo'ygandim kechagi kuni. Hop. Tomon yuraylikchi. Ana qirq oyoq yuribdi. Hop. Ana qaraylik. Qara, hech balo yo'q. Xo'sh. Xola pola yo'qmikin do'stlar, cho'ta вообще cho'chiyapti odam. Voy, Slenderina opa chiqdi yana. Xo'sh. Hop, bu yerlarda hech balo yo'q. Ha, mana bu qirq oyoq biz poya kelgan joyimizga ketyapti. Hop. Hop, hech balo yo'q. Xo'sh, sekin endi boramiz. Hop, endi bu tomonga yuraverdik. Endi kim kelyapti? Hop, mana xola jonim. Voy voy voy, xola tez yurar ekan do'stlar. Xonadachi? Xonada ham hech balo yo'qmi? Mana xola, sizga Slenderning o'rnida balo bormi? Hop, qoch, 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 biratchik, qoch. Mana xola jonim yuribdi. Hop, endi bu xonalarni tekshira olmaymiz. Xola, kelyapsizmi? Yo, bu tomonda yo'l yo'q bo'lsa-chi hozir. Hop. Xo'sh, qara, qara, qara. Voy, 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 xola, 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 xola. Sal qoldi do'stlar hozir xola meni ushlab olishiga. Sal qoldi. Qoch, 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 biratchik, qoch. Oyog'ing 6, qo'ling 8 bo'lib qoch. Mana shu tomonlarga ketaverdik. Hop, voy, voy, Slenderina opa ham chiqdi. Hop, kalit. Hop. Voy, akalar, xola hali ham unutmabdi. Hop. U akalar yana bitta kalit ol. Ol. Hop, yaxshi. Короче, bu o'yinda xoladan qutulish qiyin ekan. Chunki ko'rdilaring qancha aylanib kelsam ham xola turaverdi-ku. Hop. O, akalar, akalar mana bu tokli qurol bor ekan. Endi xolani otsak bo'ladimi shu bilan? Bitta kalit ketdi. Qandaydir ovoz chiqdimi? Qani xola? Xolajonim qayerda ekan a endi? Hop, biz xola. Xola qayerda ekan? U mana bitta kitob bor ekan, yaxshi. Hop, u akalar itvachchasi. Ot. Ot, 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 ot. Qoch, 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 qoch. Voy akalar. Qoch. Yo, akalar ozgincha ta'sir qilar ekan xolos. Qoch, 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 qoch biratishga. Voy akalar, qoch. Hop. Voy aka, ta'sir qilmayapti. Qoch, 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 qoch. Hop, xola qaysi tomonga ketuvdi boya? Hop, men xola bilan hop razbor qilmoqchi edim. Xola, qayerda edingiz? O, yana mana bitta kitob. Yaxshi. Voy akalar, itvachcha sal qoldi odamni o'ldirib yuborishiga. Hop, bitta gald ketdi. Cho'ta akalar, narsalar kammi? Crowbar bor ekan do'stlar. Crowbar qayerga kerak bo'ladi? Voy, ay, ay. Hop. Xo'sh, bu xonada ham hech balo yo'q. Cho'taka narsalar kammi? Hop, xolajonim, oling to'kli quroldan. Yo'q, nima ta'sir qilmayapti xolaga akalar? Xola, oling. Ya akalar, xolaga ta'sir qilmayapti bu. Qoch. Xo'sh, voy, Slenderman opa ham chiqdi. Hop. Ha, ana endi ta'sir qildi. Voy akalar, qoch. Qoch, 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 qoch. Короче, ularga to'la ta'sir qilmas ekan. Mana, xola oling. Qayerga tiqsa ham xola oling. Hop, akalar, qochish kerak. Qoch, qoch, biratga qoch. Hozir ana qirg'oyoq ko'rib qolsa ham odamning davlenasini 200 qiladi. Hop. Вообще aka, zona katta ekanmi deyman. U yo'llarni oxiri ko'rinmayapti. Hop. Hop, bitta kalit ketdi. Qoch. Ok, u masterki akalar. Ya akalar, bu masterki qayerdan keldi bunga? Hop, bitta kalit ol. Cho'ta akalar, bu o'yin yangilangani u yoki boshqa qochish joyi bormikin? Hop. Voy akalar, qirg'oyoq ko'rdi, qoch. Hop. Voy akalar, xarita ham. Xarita kerak edi hozir. Voy, Slenderman opa ham chiqdi mana. Qoch. Endi xolov qaysi tomonda yuribdi ekan? Ha, qopqon qo'ydi. Qopqon qo'yibdi xola. Hop. Xo'sh, endi mana shu tomonlarda, mana shu tomonga yurib ko'raylik. Cho'ta akalar yo'q-da hozir. Qaysi tomondan kelgani esdan chiqib qoldi do'stlar. Hop. Xola qopqon ham qo'yar ekan bu o'yinda. Xo'sh, вообще bosh aylanib ketyapti. Xo'sh. Ha, mana shu tomon. Voy, xola ko'rdi yana. Hop, xaritani ol. Hop. Xo'sh, hozircha. Hop, xola pastga ketyapti ekan. Hop, короче, akalar, bu foydasi bor bizga, mana ko'ryapsizlar. Xo'p, ha, bo'ldi do'stlar, tushundim. O, mana shu tomonlarda ham xonalar bor bo'lsa kerak. Yo, bu yo'lakmiki? Xo'p, yuraveraylikchi. Xo'sh. Bu tomonga ham, ha, bu tomonlar bosh suqdik. Kimdir kelyapti-da. Ha, qirg'oyoq kelyapti ekan do'stlar, qoch. Xo'p. Aka, qochish kerak, xola ham bor hozir. Mana chatoq qilib tashlaydi xola kelsa. Voy, Slenderina qoch. Короче, akalar, buni tokli qurol hech qaysi biriga ta'sir qilmas ekan. Shuning uchun bu o'yinda agar yuklab olaman, xolani otaman demanglar, sal qoldi xola ushlab olishiga. Ha, mana xolajonim. Xola lekin akalar ancha tez yurar ekan. Qoch, biratishga hozir urib o'ldirib qo'yadi. Qoch. Xo'p, aka xolani qo'shib bekor qilibdi-da bor-u. Xo'p, bu xonada hech bola yo'q. Voy voy, xola sekinroq yuring. Kim mana shuni akalar 80 ga kirgan deb o'ylaydi, to'g'rimi? Xo'p. Bor, xonada hech bola yo'q. Xo'p, masterki qayerga kerak bo'ladi? Xo'p. Bitta galat ketdi. Hozir kira olmaymiz, qoch. Voy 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 voy, xola, sal sekinroq yuring. Siz tengi kampirlar o'tiribdi, bu yerda qoch. Voy, xola, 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 qoch. Voy aka, xoladan qochib oldim. Voy voy voy, Slenderina opa, qoching siz ham. Akalar, xola qaysi tomondan qochsak bo'ladi? Bu xona, yo'q, bu xonaga kirdik. Voy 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 voy. Xo'p, mana shu tomonga yuraylikchi. Xo'p, to'g'risi boshim aylanib ketdi. Voy akalar, xola mana shu tomondan kelyapti-ku. Xola, insof bilan bo'ling sal. Xo'p, mana kelyapti. Keling, mayli, siz bilan qulashmachoq o'ynaymiz. Xo'p. Endi biz shu tomon to'g'riga ketaveramiz. Xo'p, bu ikkita xona ochiq, demak kirganmiz. Xo'p, bu master key olmaymiz. Xo'sh, mana shu tomondan bu tomonga qarab yursak-chi. Xo'p, bu tomonda ham xonalar ko'p. Voy, Slenderina opa. Xo'p, bu o'yinda hammasi, короче, yiqitmoqchi kerak meni. Bilasizlar-ku, meni yiqitish oson emas. Xo'p, yaxshi video zapis ketyapti. Xo'p. Chotani qirg'oyoq ovoz kelyapti-da. U kelsa ish tamom, u ham yuraveradi akalar orqamizdan sudralib. Xo'p. Ya akalar, ana eshikni ichidan qulog'i ko'rinadi, qirg'oyog'i esa kal boshi ko'rinadi akalar. Короче, zo'r maqol topdim. Xo'p. Mana shu tomondan tik yuraylik. Xo'p, mana kelyapti orqadan endi. Voy, Slenderina opa, hozir tugatasizda meni. Xo'p, bir diydori bir shirin bo'lsa ham mayli ekanda do'stlar. Xunukligidan shu personaj ham qo'rqib ketadi-da. Xo'p. Voy akalar, bu xonaga kirganmidik? Xo'p. Kirgan ekanmizda. Boya mana shu yerda hozir xola meni yediray dedi, sal qoldi. Xo'sh. Mana shu tomonlarga ham boraylikchi. Ana voy, Slenderina opa chiqdi. Oh. Kalit, ol kalitni. Kalit eng kerakli narsa. Xo'sh. Hop, bitta kalit ketdi. Hop. Yo'q, cho'la. Hop, bu tomonga yuramiz. Yo, bu tomonga yurar ekanmiz. Hop. Hop, mana bu tomonda ham yo'llar bor. Vay. Nas bosgan, mana shu tomonga bekor yurdim-da hozir. Qirg'oyoq ko'rdi. Slenderina opa, sizga nima bor bu yerda? Oh. Nimani? Qaysi tomonga yurishgan bosh? Aylanib qoldi boru. Va короче. Mana shu tomondan qaraymiz, yo'qmikin hech bola? Ochilmagan eshik teshiklar yo'qmikin bu tomonlarda? Hop. Bu bor ekan akalar ochilmagan eshik. Hop, vay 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 vay. Hop, mana kitob bor. Yana 3 ta kitob kerakda do'stlar. Hop, bunda yomon tomoni holi ham eshikni ochar ekanda. Shuni hisobiga nima desam bo'ladi, chalg'ib ketar odam. Vay, loy, yana qaytib kelman akalar shu yerga. Короче, mana surat lipillayapti-da, bilmayapman qaysi tomonga yurayotganimni. Hop, mana shu tomonga yuraylik. Iloyim xola bo'lmasin mana shu tomonda. Voy, Slendrina opa. Kim? Xola ekan. Ay, iloyim xola bo'lmasin degandim, xola chiqdi-da. Shu niyatim sig'madi deymanda, xola chiqsin desam xola chiqardi. Hop. Hech balo yo'q. Uy, akkali. Voy. Unda qo'rqitmasin meni, hozir telefonni otaveraman lekin. Hop. Mayli, bu tomonga suraylik. Hop. Xola ko'rdi yana. Yop, beshikda. Hop, voy, Slendrina opa qoch. Hop. Va yana ana shu yerda. Hop, mana shu tomonga keling xola. Hop. Xolo, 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 jonim, paddishga. Paddishga qilish kerak, xolo. Hop, voy, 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 kelyapti ana u xola. Hop. Ana o'tir. Oh, yaxshi. Hop, hop. Ovoz chiqarsa bo'lar ekan. Hop, xola kirarmikin endi? Hop, mayli do'stlar, bugungi video shu joyda to'xtaydi. Hop, keyingi videolarda ko'rishguncha joningiz sog' bo'lsin. Sizlar bilan Zeyrok Play. Hop, o'yinni yuklab olish uchun link opsiyanada yoki hop YouTube kanalimni shapkasiga qo'yib qo'yaman. Hop, keyingi